Tomarkamız barıdı, bu üzüm püzüm yoktu. Fakat türpekilerdi, badireng türpekilerdi. Türpe ekip, yakşılap, karap, onu parvarışını yakşıkılıp, ne küzde soğuk düşerdi, kırov yeridi, ne üzüm alıp, yegirme kapını koplap, yubup koplap, koganı oraya gömüp koyardım. Koyup istenseye bir de teleşkege yükleyip, op çıkıp vagonga yükleyerdik. Ancak Moskva poezige. Yükleyip alıp varıp, ette çürüp, hoş, çirilmiş ki bozorga neyi alıp varıp şurva alırdım. Şurva alıp ette satıp durardım. Bir günü satıp durdum, bozorda bir adam gelip, Turp olib keldingizmi dedi, ha dedim. Qaytdansiz dedi, Oltiariqdanman dedim. Boshpitingiz bormi dedi, ha dedim. Mana paltomni cho'ntagini, mana cho'ntagiga sop qo'ygan ekanman. Darrov olib berdim. Olib bersam, o'qidi-yu, cho'ntagiga solib oldi. 5-10 minutdan keyin bir bo'ypasroq yigit kelib, olorayma dedi. Ha dedi haligi odam. Ha degandan keyin paltosini tuymasini yechib oldida bir surat oladigani bor ekan. Meni munday qilib ikki marta chirik-chirik etdi, yolt etib chiroq yondi. Men suratimni olib qo'ydi. Suratimni olgandan keyin meni orqamga o'tdi. Pirlapkaning orqasiga o'tib, pirlapkaning tagida turibdi. Keyin aravakash o'rislarda tileshkasi bor edi, do'konda xizmatdorlari. Hali tileshkachini chaqirdi, hali bilan yuklab bitta larokchaga, davlat larokiga lekin topshirdi. 30 tindan. Stadiya 49mi? Chakovchi degan stadiya ekan. Dedi, shu bilan bir kun kamitmasdan 3 yilda bitirib, lekin keldim-da. O'g'illarni qarangki, shu ota kasbimni o'rganib, shu meni kasbimdan chiqmasdan hammasi dehqon. Bolalarim hammasi meni izimda, xo'sh, ota kasbimni olib, hammasi dehqonchilik bilan shug'ullanyapti hozir. Ha, hech bittasi oylik olib, bitta joyda xo'jayin bo'lgan emas. Hammasi dehqonchilik bilan shug'ullanib kelyapti. Biz oilamiz bilan dehqonchilik bilan yoshlikdan shug'ullanib kelganmiz. Shuning orqasidan hayot kechirib kelganmiz. Bir aynalib yurib, Oqbilolga borib qoldim. Shu yerdagi yerda birinchi
yerlarda tozalash ishi bilan ish boshladik. Yerda toshlarda ko'rib, toshlarni olib chiqib tashlashdi. Shular tekizlashdi, planlashtirdik. Shundan ishlarda aka-ukalar hammamiz boshlab yubordik. Juda katta miqdordagi toshlarni terib olib chiqdik. Juda ko'p ishchilarni olib ishlatib, o'sha toshlarni terdik, yerlar tekizladik. Bu ishlar tinimsiz kechasi kunduz ishlab 1.5 yil davom etdi. Yillarda tayyorlab bo'lganimizdan keyin endi bunga yaxshi navlardan ko'chat oqtarib Quvaga bordim, Anjonga bordim. Namangan mashina qilib o'sha yerlardan navlarni olib kelib ko'chalarda ekdik. Ekkanimizdan keyin bu ko'chalar har xil chiqib qoldi. Lekin yaxshi qarab yomon bo'lmadi. Shu har xil chiqqanligi uchun navlar o'sha yerda shu navlarda aytgan sort chiqadigan shunaqa sifatli boshqa bo'lish uchun o'zimiz ham shu bilan shug'ullansak degan fikr kelib qoldi. Shu ko'chatchilikni rivojlantirishda yana o'zimizga maqsad qilib qo'ydik. Aka-ukalarini birgalashib shu ko'chatchilikni sohasini o'rganib, izlanib, ko'pchilik bilan suhbatlar qilib, bitta yaxshi mutaxassisni yonimizga olib, shu urug' ekdik, uni parvarishlab uladik. Urug'larimiz chiqib, ulanadigan bo'lganda biz yaxshi navlardan olib kelib, shoftoli, o'rik, gilos, olma, nok va shunga o'xshagan har xil ko'chatlar navlardan olib kelib uladik. 5-20 yashalli daraxtlardan olinganda tindi. Yo'q, o'zi bilib modda shoxda. Yo'q, tirganimiz yo'q buni, bu haqiqiy mashina bo'lgan mana. Mana uzun sopligi shu yerda bilinib turibdi, valoy sersa. Dandi uzun bo'ladi. Yonidan mana bu yerdan bar chiqarib to'plab ketishni boshlaydi. Endi sekin maqam yuring. Ulab bu tayyor bo'lgandan keyin shu O'zbekiston bo'yicha hamma viloyatlarga buni sota boshladik. Shu tufayli fermer xo'jaligimiz rivojlanib, juda yaxshi izga tushib qoldi. Birinchidan o'zimiz uchun ham yaxshi bo'ldi. Qolaversa O'zbekiston xalqimiz uchun, yurtimiz uchun ham sifatli oliy navlar yetkazib, ularni ta'minlay boshladi. Mana shu tufayli rivojlanib borib, kelajakda bizga fermer xo'jaligimiz uchun, mo ishlarimiz uchun texnikalar kerak bo'la boshladi. Shundan so'ng biz har xil texnikalarni olish oldimizga maqsad qo'yib, shu texnikalardan olib kelishni harakatda bo'ldik. Eng birinchi bo'lib O'rta Osiyoda bitta yangi KAMAZ olib keldim zavoddan. Germaniyaga borib, Mercedes kompaniyasida 14 kun konsertsiya byurosida ishlab, o'zimizni O'rta Osiyoga moslatib, ko'p joydan o'zgartirib, shu Mercedes rusumli oxirgi model avtomashinasini sotib oldik. Shundan keyin yanatan qo'shni davlatlardan kranlar, traktorlar, samosvallar, har xil texnikalardan olib kelib, o'zimizni qurilishlarda, qolarsa el yurtimizda yaxshi yomon kunlarida mana yo'llarda o'g'nashlarda juda ham ko'p xalqimizni xizmatida hozirgi kunda ishlatyapmiz. O'zbekistondagi barcha viloyatlarimizga borib bog'lar yaratdik. Surxondaryo, Qashqadaryo, Jizzax, Toshkent viloyati. O'sha yerlarga bog'lar yaratib, o'zimizga bog'lar yaratish bilan birga o'sha yerdagi xalqiga bog'dorchilikni
qanday afzalliklarini, yillardan qanday unumli foydalanishlarini bilganimizcha ularga o'rgatdik. Buni oqibatida hozir respublikamiz bo'yicha juda ham bog'dorchilik rivojlanib ketdi. Mana bog' masalasida xalqimizda juda ham o'nga ochilib ketdi. Shubhali biz bularga erishimizga sabab mana qo'shni davlatlardan, hatto Amerikadan, Yaponiyadan va Turkiyadan boshqa davlatlardan juda ko'p biz bilan tajriba almashgan kelishdi. Bizni ham hatto Amerikaga chaqirishdi. Uzoq yili Amerikaga bordim, o'tgan yili ukam bordi. Amerikaga borib, ete fermerlar bilan bilganlarimizni o'rgatdik, bilmaganlarimizni o'rgandik. Ular bilan tajriba almashdik. The terminus had died back. Sometimes that's because of quick bore as well. And this is the secret recipe for all different crops. It's different. Something that's hard to make. We make it here. Biz o'rganadigan tomonlar ham bor ekan. Fermerlar endi bizga o'xshab ular ham tinib tinchmas ekan. Mana qarang mana bizda parxona. Endi ham uni salqini 5-6 ton bosib qolmaydi. Salqinchatda qoladi. O'shaning 70-80% mana qa rang olib boradi shu yerda. Chiroyli bo'ladi. Agar buni xomroqda uzdirsangiz to'kiladi. Yurtimizda qurilishlar ko'proq bo'layotganligi sababli o'ylab qoldimki, shu xalqimizga yana bir sohada qo'limdan kelsa yordam qiladigan maqsadda bir tashlandiq hech kim ishlamaydigan bir zavodni olib, shu yerda qayta ta'mirlab, shuni ishga soldik. Bugungi kunda shu xalqimizga, yurtimizga juda ham ko'p qurilish mahsulotlarini yetkazib beryapmiz. Yaqinda o'zimizni yo'limiz bitib qolsa, Farg'ona Toshkent poyezd yo'lisi, bizning zavodimizda 18 km poyezd yo'limiz ham bor. Bularda ta'mirlab kelajakda qolgan viloyatlarga ham poyezd yo'li orqali qurilish materiallaridan yetkazib berish niyatlarimiz bor. Dadam o'z tomorqamizda yetishtirishgan turplarini Moskvaga olib borib chekovchi nom olishgan. 3 yil qamalib ham chiqishdi. Bizi oilani boqaman deb shundaqangi og'ir musibat kunlarda ham ko'rib chiqishdi. Mustaqilligimiz sharofati bilan prezidentimiz bizga bo'lgan, fermerlarga bo'lgan, tadbirkorlarga bo'lgan juda katta imtiyozlari, qo'llab-quvvatlashliklari sababli biz juda ham ulkan yutuqlarga erishdik. Bunga hammasiga sabab mustaqilligimiz, qolaversa hukumat rahbarlarimizni dehqon fermerlarga bo'lgan imtiyozlari, yaratib bergan sharoitlar tufayli shunaqangi ulkan yutuqlarga erishdik. Dadam 90dan oshdilar. Allohga shukr yonimizdalar. Aka-ukalar hammamiz birgalikda yana ham hayotimizni rivojlantirish maqsadida harakat qilyapmiz.
Orzularım. Orzularım bütün Özbekistan'daki taşlandığı yerlerde ukamlar, qolursa O'zbekistonda fermerlar birgalikda hamma yoqni boroqqa aylantirish maqsadimiz. Xudo xolasa kelajakda O'zbekistonimizda birorta tashlandiq joy qolmaydi, hamma yoqni birgalikda boroqqa aylantiramiz.